Hurmatli obunachilar, mana bunaqa toza sari sovuqlardan boqaman degan obunachilarimizga 7 dona o'ta zo'rlardan keldi. Ichida bo'g'ozi ham bor, qisiri ham bor obunachilar. Yaxshilaridan bor jonivorlar ko'rindi. Mana bular вообще zo'r qo'ylar. Yoshlari qo'zi 4 tish, 6 tish. Mana bu narsa qo'zi hali tish uzmagan obunachilar. Sovuqlarda ko'rindi, hammasi zo'r. Dumbalari chiroyli kelishgan jonivorlar. Haqiqiy qo'y qilishga boqaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Soni 7 ta. Ichida bo'g'ozi ham bor, qisiri ham bor. Mana jonivorli ko'rindi. Hali qo'zi tishi buzmagan. Shu zo'rlardan. Hop, bularni ham доставка lari Toshkentgacha yetkazdirib beramiz. Mana jonivorli ko'rindi kallalari. Yoshlari ham zo'r. Доставка lari bepul yetib boradi. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Narxlari 6 million so'mdan bir joyga olgan odamga доставка qilib beramiz. Bo'ylari 85-90. Ebishlari bir hafta garantiyalari bor obunachilar. Ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, tanish bilishlarga поделиться qilib jo'natib qo'yamiz. Manzilni bir qator eslatib o'tamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroyda obunachilar. Ishqibozlar aloqa chiqaverasizlar. Jonivorlar hammasi zo'r.